Assalomu alaykum hurmatli onachilar, qadirdonlar. Tezkor lenta qo'yibman. Esinglarda bo'lsa, Eldor degan bir akamizani po'chkalarini davolash. Men oldimda ketyaptilar hozir. Gurna xirurgiya ekamiz. Ismlari? Zohdaki. Zohdaki degan insondan vrach. Vrachlardan, vrachdan hozir ma'lumot olamiz. Ma'lumotga qarab shu insonga yordam berib boramiz. Ichkariga kirib oldik. Chap ko'ramiz endi. Oke, o'tamiz o'tgan vaqt olmaylu. Ha, hurmatli obunachi, mana vrachcha oldiga kirdik, ya'ni o'sha gurna xirurgiya edik. Assalomu alaykum, do'stlarga. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Akajonim, bu akam, ya'ni ikkita pochkasi ishlamaydigan bemor haqida nima deya olasiz? Necha yildan beri keladilar, necha yildan beri nima qiladilar? Haqiqatan, bu Eldorbekni biz 2017 yildan beri taniymiz. Haqiqatan, bu bemor transplantatsiya amaliyotiga muhtoj. Lekin donor bizga donor olib kelishdi, birinchi onalarni olib keldi, onalarni haqiqatan büyüklerde uzarda keserliği çıktı, şöyle bir açık olamadı. Şimdi hazır günde uzarda bir mahallede uçken uylarda yok, siz onu etmeyin, tok değil, siz etmeyin. Bu insan az yordam muhtaç mı? Muhtoj, doğru mu? Ha, hurmatli obunachilar, vrachdan tegishli ma'lumotlarni olishga harakat qildik. Men bu videom bilan O'zbekistondagi meditsinaga qarshi chiqishman, hech kimga qarshi chiqishman. Prosta bor narsani ochib ko'rsatish. Bu inson o'ziga donor topgan, o'limini kutib yashayapti, ikkita pochkasi ishlamaydi, har 3 kunda borib peshob qiladi, o'zi peshob qilolmaydi. O'zi gapiryapti. Assalomu alaykum. Shu Oybek menga telefon qilib, "Etdi nima bo'ldi, nima qo'yibdi?" deb hammasini aytdimman. Charchab ketdim vrachlarning oldidan, bu yoqqa yugurib, bu yoqqa yugurib. Buni desam, buni bahona qiladi, buni desam, buni bahona qiladi. Prezident portaliga prezident qarori bilan yozib chiqardi. Buni Oliy Majlis hal qiladi, bu degilar. Oliy Majlisga yozdi, yubordi. Oliy Majlis degilar olib, Sog'liqni saqlash vazirligiga yubordi. Sog'liqni saqlash vazirligi bu yoqqa yubordi. O'tga kelsam, bular yana olmayman. Mana shuna qilib tushdi. Anaqani orasida 7 yildan beri bilmayman nima qilish. Prezident hech qaysi bir qaror ishlamaydi. Siqilib ketdim, charchab ketdim, boru. Na suv icha olmayman, na ovqat. Hamma dokumentli hujjatlaringiz bor, to'g'ri? Hurmatli obunachilar, kasallik varaqasi, ya'ni hujjatlari, o'sha operatsiyaga ruxsat berilgan hujjatlar barchasini ekranda mana hozir ko'rib turibsizlar. Lichenam bilan, lichenamdan tashqari analizlar o'ziga 30 million pul ketdi. Bular shu yerda tashadi. Bu odam yo klinikada o'tkazdi. Donor to'g'ri keladimi, kelmaydimi, ular bilgan odam biladi. Bo'ldi, aka, o'zingiz anaqtimang, hammasi yaxshi bo'ladi. Pastda karta nomeri qoldiraman, hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha yordam beramiz. 5000 so'mdan tashsa ham ancha pul bo'ladi. Operatsiyaga pul yig'ib turinglar, xudo xolisa, men ruxsat olaman operatsiyaga. Xo'p, hurmatli obunachilar, yana bitta maslahat. Agarda qanaqadir yurist bo'lsa, shu vaziyatdan olib chiqib ketishga yordam beradigan inson bo'lsa, pastda nomeri qoldiraman, telefon qilsanglar. Ancha yordam bergan bo'lasizlar. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin.